Assalomu alaykum barcha-barchaga. Siz Qiziq Uz kanalini tomosha qilmoqdasiz. Agar kanalimiz yangi bo'lsangiz, podpisatsiya knopkasini bosib qo'ying. Agar video roliklarimiz mazur kelayotgan bo'lsa, like tugmasini va kommentariy yozib qoldirishni unutmang. Har bitta obunachi bizlar uchun juda ham ahamiyati katta. Ko'p hamshaharlarimiz, chetda yurgan yurtdoshlarimiz Shahrisabzni sog'indik, video rolik qiling deyishganliklar uchun shu bugun mana karantin yumshatilganidan sirasi 16 avgust kuni sirasi video rolik qilib keldim sizlar uchun. Qo'ldan kelguncha marhamat tomosha qilinglar. Shahrisabz o'zgacha juda go'zal qiyofada. Albatta o'z fikringizni yozib qoldirasiz degan umiddamiz. Sizlar bilan Komil Shahrisabz Qiziq Uz kanali. 2020 yil 16 avgust Shahrisabz shahri. Shahrisabz sog'inganlar. Mana obodon xodimlar baraka topsin, shunchalik toza-toza qilsin. Supurib, tozagina qilib qo'yishdi mana hamma joyda. Temir bog'imiz haykallari. Yashil Shahrisabz deganlarcha bor. Hamma joy yashil mana. Xiyobonimiz. Amir Temir maydoni. Yashil o'zgacha juda go'zal qiyofada. Ancha bo'lganda karantin sababli kelmaganim. Ko'zimga juda ham chiroyli ko'rinib turibdi mana. Hamma joy. Sarı güller. Mana darbozlarimizda darbozlik vali dorlari turibdi. Nasib bo'lsa bu dorlarda hali ko'p tomoshalarni ko'ramiz. Shahrisabz sog'inganlar. Mana Shahrisabz shahrimiz 2020 yil avgust oyida. Kanalimizga obuna bo'linglar, like tugmasini bosib qo'yinglar video roligimiz rivoji uchun. Har bir obunachi biz uchun juda ham muhim. Mana azizlar, Shahrisabz shahrimiz juda ham o'zgacha qiyofada. Yam yashil hamma joy. Yoz fasli bo'lishiga qaramasdan xuddi bahorda yam yashil bo'lib turibdi. Biroq so'raymiz. Shahrisabz chiroyiga chiroy qo'shib turgan necha yil asrlardan beri o'z holatini yo'qotmagan Amir Temur bobomiz qurdirganlar mana Oqsaroy juda ham yaxshi saqlanib turibdi. Haligacha navqiron. Qaysi oyda kelsangiz ham
mana shu o'rtada mana ikkita oq so'raydi o'rtasidan shabada isib turadi har doim isbotlangan mana hozir ham mana yozgi vaqt soat 10-11 atrof shabada isib turibdi ana shu joydan mana ikkita oq so'raydi o'rtasidan ana shu yerdan shabada bor. Mana qala. Mana qala. Yani poşta postelik yok. Yaşıl Şahrisabz 2020 yıl Avgust Şahrisabz Şahri Ademi makam buladı, joyladı. Dem güzel halatta mı toşlarımızdan. Adam bakır da loçlar. Madaniyat saroyi ham yaxshigina ko'rinayotgan shu yerda.
Kanalimizga obuna bo'lib, podpisatsa obuna bo'linglar, podpisatsa kanopkasini bosib qo'yasizlar-da. Like degan joyi bor. O'shani ham bitta bosib yuborsanglar, kanalimiz rivoji uchun juda ham sizlarning har bitta likinglar, har bitta komment, har bitta obunachi biz uchun juda ham muhim. Poddeshka qilasizlar degan umid etaman. Shahrisabz shahri 2020-yil 16-avgust kuni. Aziz do'stlar. Yashil shahar. Yashil shahar Shahrisabz deb bekorga tushmagan mana. U ham yashil. Juda ham chiroyli qiyofada. Yozdi kuni jazirama issiq, hamma joy ham yashil mana. Gullab xuddi bahordagiday chiqqan. Buning uchun qo'yib qolaman, to'g'risi. Juda ham did bilan chiroyli qilib ekilgan. Har xil gullar mana. Sariq, qizil, oq rangli gullarimiz bor. Kim 20-yil 16-avgust kuni. Kelinki hulli ham bor ekan.
Sonra bu. Arabonimizda mana qurilishlar o'zi bitib qolgan. Mana eslasanglar, mana bu yerdan qo'yilayotdi. Bo'lganmiz. Chiroyli ko'zalar qo'yilibdi. Mana juda ajoyib manzara. Bugun. Mana ajoyib tovus ham qo'yilibdi. Ajoyib gullar mana. Kanalimizga obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib qo'yinglar. Yangi videolar chiqaveradi.